Bu xona ikkinchi xona bo'ladi. Ya'ni siz ko'cha tomon derazadan yuryapsiz-da, bu xona ikkinchi xona bo'ladi. Derazasi ko'chadami? Buni ham ko'chada deraza. Soz lisa qo'yilganda sizga ko'rsata olmaymiz yo'q. Lisa qo'yilgan. Bu uyda qo'lni ko'tarsangiz yetmaydi mana ki eshik. Pirimichkaga qo'lingiz yetmaydi. Katta eshikdan qo'yiladi. Zo'r, qani endi ko'rganingizda edi, vabshe xursand bo'layichingiz. Rahmat sizga. Yanga, ichki hissiyotlarni aytib beryapsizmi? Otabek akamga. Rahmat. Devorni ushlab ketavering. Qarang, qo'lingizni cho'zing, bu qo'lingizni ham. Bunday qilaylik. O'ng tomonga yuring, o'ng tomonga. O'ng tomonga yuring. Yurdingizdan o'ng tomonga. Hovli devormi bu? Bu darvozaxona. Darvozaxona. Endi to'g'riga yuramiz. Qo'lni cho'zib oling. Qadam tayling. Enini. Eniga bu. Bu darvozaxonangiz bo'ladi. Mana bu tomonga qarab oling. Hozir chap qo'lingizda uyingiz bo'lyapti, o'ng qo'lingizda devor bo'ladi. Shu uzoqda yurgan insonlarga, yaxshi niyat bilan xayriya qilgan insonlarga Alloh hammalarning umrlari uzoq bo'lsin. Sog'-salomatgina ishlab kuni yursin uzoq yurtlarda. Alloh vatanimizni salomatgina kelishsin, farzandlarini baxtiga, ota-onalarini baxtiga uylar qilsin, to'ylar qilsin. Yaxshi niyatlar bilan uylariga qaytsin. Ehson qilgan barcha insonlarga, hammalariga kattakon rahmat. Umrlaring uzoq bo'lsin. Sog'-salomat bo'linglar. Ustozlarga rahmat. Asrosh hofizga rahmat, asrosh sizga rahmat, hammalarga rahmat, xizmat qilganlarga. Alloh razı olsun. Umrlar uzoq bo'lsin barchani, yurtimiz tinch bo'lsin, hammamiz sog'-salomat bo'laylik. Alloh. Ana bu kirish xonasi bo'ladi. Kirish xonasi bo'ladi. Chapda ketgan xonada. Chapda ikki xona bo'ladi. Yana ozgina yurasiz. Assalomu alaykum, Siroj Qashqir kanalining ashaddiy obunachilari, sizlar bilan men Sirojiddin Yo'ldoshev. Qalaysizlar do'stlar? Tinchmisizlar? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qaytmas bo'lar. Charchamaysizmi? Qalaysiz? Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Charchamay yursizlarmi? Sog'-salomatmisizlar? Musofirda yurganlar, boshlariz omonmi? Xudo xolasa akamiz bilan birgalikda Siroj Qopuz komandasi biz yana o'sha nishondagi uyga keldik. Qani obunachilar, videoni o'tkazmay ko'rasiz. Qaytmas bo'ladan Manaman degan prank bo'ladi bugun. Prank bo'ladi, ne tolka prank aziz do'stlar, ko'p turganlaringizda avvalambor biz yana Otabek akamiz, ya'ni ko'z ojiz Otabek akamizning xonadoniga keldik. Bu yerda g'ishlar hammasi terilib bo'lgan, xullas mayda-chuyda. Endi nima deydi, odelka ishlari boshlanadi, ya'ni shikatovka, uyda ichi remont qilinadi. Hamda shu bugun prank bo'ladi, qaytmas bo'ladan. Va qolaversa aziz do'stlar, videoni o'tkazmasdan ko'rasizlar degan umiddamiz. Ustalar bilan salgina seriyozni gapimiz bor azizlar, shuning uchun videoni o'tkazmasdan video rolik boshida bitta bitta laykni bosamiz azizlar. Qanday do'stim, ishlar yaxshimi, tinchmi, charchamasdan bo'lyaptimi? Ya Ali, anaki g'ishni ham terib boshlashibdi tualetga, xudo xohlasa. Xona hovlicha, kichkinagina hovlicha qopti. Elbikjon. Yaxshi. Assalomu alaykum. Do'stlar, qanday yaxshi gilab o'kajon bu. Pason bo'lapsizmi? Assalomu alaykum. Mahalla ish yo'q. Qanday yaxshimi? Ya, assalomu alaykum. Sizni ko'rmaymiz. Elbikjon. Qanday? Charchamasdan yaxlabdim. Kim bu achkilik desam, Akbar Shoh ekan. A, o'zi nima deydi? Bitta yoshroq emas, aytsa. Biroq biz ko'rishganmiz. Ya, ko'rishganmiz aziz do'stlar, shuning uchun. Nima deydi bo'ynakicha? Postanovka bo'lmadi. Postanovka. Ko'chaga bilan ham ko'rib chiqibdi-da, prosta. Bu yerdan nima bo'yapti? Bu yerdan nima bo'lyapti? Tualet bo'ldi. Tualet bo'ldi bu yerda. Nima, keyin aytolmaysizmi, hojatxona qayerda demayman-da? Ha, sal uchun qilyapti. Bari bilan qattiq-ku, shuncha suv bo'lgan bilan. Shu yer suv uchmagan bu yerda, 20 yil suv uchmagan qachon sindish kerak. Ish kerak. Ha. Chang bo'ldi. Yo'q, u noto'g'ri ishlar davlatman. Siz to'g'ri ishlayapsiz. Yalon boshda, shuning uchun navbatga to'g'ri ishlamayapti. Ko'lar nodi dedi. Aka to'g'ri ishlayapman. Lapatek kichkina ekan. O'z kirsangiz bo'ladi. Bo'ldi, shart emas, kerak emas. Ha, sarda. O'b olib qo'y joyiga. O'z kirsangiz bo'ladi, bilasizmi? Qornis qalaq beradi. Shunday edi.
Savdo'da qorin yo'q-ku, press bor-ku, bitta katta bo'lib chiqqan. Bitta o'zi. Bitta. Menga ham bor. Bu 8 ta, 6 ta bo'lmaydimi? Bitta ular. Yo, bularda bitta ular. 8 ta, 6 tani chiqarish juda qiyin. Bittani chiqarish oson. Bittani chiqaras. Yo'lini o'rgatmaydi. Ha, dirsha tomonga qarang. 3 ta kishi. Ham bilan. Yo'lini o'rgatmaydi hech kimga, bittani chiqarishdi. O'rganmasa keyin iloji yo'q. Qanday bo'lyapti? Alo tog'a. Rasul tog'a. Assalomu alaykum. Bu assalomu alaykum. Sog'liklaringiz yaxshimi? Tinchimisiz, charchamasiz? Assalomu alaykum. Charchamasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salam aleykum. Qandaysiz? Bering, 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 bering. Şuraya kurul yaptı bu kola. Maile buyursun. Gel kızım gel. Bir yoldan da adlaş bir yoldan. Gelin. Şimdi yok bu tutulmuyor. Adlaş kolluydu. Mam bile gitsem gel. Ha sen özün alıp arasan. O demek gerek. Alkıyorum ben ustalı alıp kirek. Yurttaşlarımız çok selametine yürüsün. İlahi. Oğlum can. İhsafsız ve rahmet. Arif can oluyor. Arif can. Olimjon ham bo'lan. Ikkalasan sog' salomat, ota-onalar baxtiga sog' salomat kelsin yurtimizga. Yaxshi ishlab. Hammalariga sizga katta rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin sizlarga ham, qolasizga ham. Rahmat, sog' bo'ling. Buyursin sizga ham. Uzoq kelsinlar, Xudo sizlarga uzoq qilsin, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Kattakon rahmat shu Allah'ım ben arayacağım rahmet. Sılağa rahmet kolay. Hayır, uylar kutlayışı yaşasın. Duyursun, sağ olasın. Sılağa rahmet. Kapını yakıyorsun, kapını yakıyorsun. Kurar, kurar. Kızını kursun. Kızını da oraya. Aziz dostlar, bana ki yengemiz bulan otobüye kemiz uylar gibi taşırıp görüşüp de oz otobüye kemizde devorlarni ko'rsatamiz, hali devorlari bo'lgani yo'q, ya'ni qo'llari bilan. Otabek aka, assalomu alaykum. Sog'liklaringiz yaxshimi? Tinchmisiz? Charchamayapsizmi? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Shukr, rahmat. O'zingiz qandaysiz? Rahmat, Xudoga shukr. Xush kelibsiz. Yangi yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Deyshti. Ishlaringiz yaxshimi? Bayram-ku. Ha, 3 kunda odam bo'lmaydi bu yerga deyshti. Shunday, shunday, ha. 3 kunda endi odam bo'lmaydi. Hashar yo'li bilan qilmoqchimiz nima? Otabek aka. Bu yog'ini endi og'ir ishlari o'tdi, xudo xolasa. Sal mablag'dan muammo bo'lyapti-da. Shunga hashar yo'li bilan qilmoqchimiz, xudo xolasa. Shunday. Avuz yaxshimisiz? Tinchmisiz? Devorlarni ko'rdingizmi? Ha, ishlab ko'rdim. Ha, qo'lni cho'zing, keling. Oxirgi g'ishanishi bo'ladi, ishga ketgan. 11 qator bo'ldi, 11 qator bo'ldi. Yuring, yuringchi ko'rsataman sizga. Mana shu devorni ushlab ketavering. Qarang, qo'lingizni cho'zing, bu qo'lingizni ham. Bunday qilaylik. O'ng tomonga yuring, o'ng tomonga. O'ng tomonga yuring. Yurdingiz o'ng tomonga. Hovli devormi bu? Bu darvozaxona. Darvozaxona. Endi to'g'riga yuramiz. Qo'lni cho'zib oling. Qadam taylang. Iniga. Iniga bu. Bu darvozaxonangiz bular. Mana bu tomonga qarab oling. Hozir chap qo'lingizda uyingiz bo'lyapti, o'ng qo'lingizda devor bo'ladi. Darvozadan. Nechi qadam chiqdi ana shu? 2.5 qadam, 3 qadam. 3 qadammi, 3.5 qadam shundayda. Keyin bu yerdagi hovli bo'ldi. Keling endi orqaga qaytaylik. Orqaga qaytavering. Endi unday aylanib oling. Hovliga qarab aylanasiz. Hovliga qarab aylanasiz. Mana aka, orqangiz ko'cha tomon bo'ladi. Darvoza
Mana bu darvoza xona bo'ladi, turgan o'rningiz darvoza bo'ladi. Ha. Endi ketamiz, uyga qarab kiramiz, to'g'ri, uyga qarab ketaveramiz. Uzoqligini bilyapsizmi masofani? Qadamlasalar bu. Ha, qadamlayaptilar o'zi. Ana bu darvoza xona bo'ladi, to'g'ri ketaveramiz. O'ng tomoningizda ham devorlar polni ketgan. Sizga buni moslashdi dedik-da. Mana shunday burilib uyga ketaverasiz-da. Mana moslashdi, ana burilasiz uy. Darvoza xonangiz tugadi. Bu yoq hovli o'zi, ha. Chap qo'lga qarab ketsangiz, uyga qarab ketasiz. To'g'riga qarab ketaverasiz. Bu tomoningiz uyingiz bo'ladi. Keling, bu yoqni ko'rsataylik, hozir yoqlarini ham ko'rsatamiz. Darvoza xonadan qaydan boriladi? Qani? Mana shu to'g'ri ketasiz. Darvoza xonadan to'g'ri kirib kelyapsiz-ku, hozir chap qo'lga burilmaysiz. To'g'riga ketaverasiz. Bu tomon devorni ushlab oling. Yuraveren, yuraveren. Ushlab turma. Ana bu yoqda hojatxona bo'ladi. Yuraveren. Yuraveren. Kelaveren. Bo'ldi, to'xtaymiz. Ana shu tualet bo'ladi. Hozir kovlanyapti, g'ishlar terilyapti. Fundament qo'yilganmi hojatxona? Mana nimadan g'ishdan fundament qo'yilgan. Mana ishingizni tayiga nima blok terdik. Bu tomoningizga qo'yilgan blok, G shakliga. G shaklida bo'lgan. To'xtang, boqaman bo'ling. Zo'r. Biyoq zo'r, qani endi ko'rganingizda edi, вообще xursand bo'layichidiz. Rahmat sizga. Yanga, shuncha qilyapsizlar. Ichki hissiyotlarni aytib beryapsizmi? Otabek akamga. Rahmat hammasiga, zo'r. Zo'r bo'lyapti. Hammasi kelgan, ondosh. Hammasi kelgan. Yuring, men sizga shiferlarni ko'rsataman. Strapiola, shifer, pashta 11 million so'mli hokim buvamiz ehson qildilar. Hokim ham keldilar bu yoqqa. Eshitdim. Bu hovlingiz hozir yurgan joyingiz. Ixchamgina joy bo'lgan. Ana. Mana bu shifer bo'ladi. Shiferlarni terib qo'yamiz, o'tiring. Mana aka, shiferni ko'ryapsizmi? 70 ta shifer kelgan, yangi. Tomni usti. Bu nima? Setka. Qum qumilagich, ha, setka. 70-ta yita. Yita. Hisob-kitob qilishdi ustalar aytgani. Aytgani bo'yicha. Ha, strapiolalarni ko'rsataylik, keling. Krisha qanday yopilyapti? Hozir ko'rsatamiz krishani ham. Ana bular strapiolalar bo'ladi bular. Strapiolalar bo'ladi. Ko'rdingizmi? Yuring, uyni ichiga kiraylik. Uyni ichi hali devorlar bitganda siz ko'rmagansiz. Hozir uyni ichiga kiramiz. Uyni ichini ham tomosha qilasiz. Yuraveren. Oyoqni ko'taring. Ozgina. Yana ko'taring, balantroq. Ana bu uyingizga kirdingiz. Kirish xonasi. Kirish xonasi. O'ng qo'lga qarab yuring. Devorni ushlab. Shunday. Ana bu kirish xonasi bo'ladi. Kirish xonasi bo'ladi. Chapda ikki xonada. Chapda ikki xona bo'ladi. Yana ozgina yurasiz. Ana shu yerda chap xonaga kirish bo'ladi, birinchi xonaga. Yana yurasiz, eshigi yonma-yon bo'ladi ikkalasiniki. Ana aka, mana shu yerdan ham chap xonaga kirish bo'ladi. Ya'ni yo'l devor lobiti. Xonalarning kattaligini ko'ryapsizmi? Yuraveren. Zo'r. Polni shlaki blokdan ketgan, vahma yemaslik uchun. Ana bu yoq esa deraza bo'ladi. Ko'chaga qarashga deraza bo'ladi. Shunday qaraysiz, ko'changiz ko'rinib turadi. Yuraveren, yuraveren. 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 Oyoqni sal ko'tarib beramiz. Davay, yuraveren. Oyoqni ko'taring. Ana shunday ustiga chiqib oling. Yuraveren, chiqavering, chiqavering, ha, yog'och. Ha, yana pishiring ana bunda. Ana suvda ishlab. Yuraveren. Bu oyoqdan
Bu xona ikkinchi xona bo'ladi. Ya'ni siz ko'cha tomon derazadan yuryapsiz-da, bu xona ikkinchi xona bo'ladi. Derazasi ko'chadami? Buni ham ko'chada derazasi. Hozir lisa qo'yilganda sizga ko'rsata olmaymiz yo'q. Lisa qo'yilgan. Bu uyda qo'lni ko'tarsangiz yetmaydi mana aka eshik. Pirmichkaga? Pirmichkaga qo'lingiz yetmaydi. Katta eshikdan qo'yiladi. Baland aka. Ha. Yana ozgina yurasiz, ikkinchi xonaga kirasiz. Ko'cha tomondan kirsangiz bu birinchi xona bo'ladi, o'ng qo'lingiz. Ha. Eshiklarning kattaligini ko'ryapsizmi? Bu yoqda ko'rgansiz, katta xona bu yoq ham. Endi sizga tepani ko'rsata olmaymiz-da, tepani ham ushlab ko'rardingiz. Xudo xolasa, hali tepani shuvoqlari boshlansa, nasib bo'lsa, lisa pisa qo'yamiz, o'shanda chiqazib ko'rsatamiz bu kelganingizda. Xudoga shukr, zo'r. Zo'r. Yurtdoshlarga rahmat ayting, musofirdagi do'stlarimizga. Uzoq yurtda yurganlarga rahmat, shu ihson qilibsizlar hammalaringizga. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Allohim. Hammalaringiz sog'-salomatgina ishlab, yurtlaringizga qaytingizlar. Allohim. Niyatlaringizga yetib. Allohim. Farzandlaringiz oldiga sog'-salomat. Allohim. Kelingizlar. Mana bu esa eshigingiz bular, katta eshik. Ha. Yuring. Bo'ldi, oyoqni tushiramiz. Voy yashang. Yana bitta tushib olasiz. Ana. Ha, bu tomonga uydan chiqqaningizdan chap qo'l tomonga yursangiz. Yuring, yuring. Bu hovlini devori bo'ladi. Bu iz qo'lingiz yetmaydi tepaga ko'tarsangiz. Hozir qo'lingiz dakansa ko'tarilib turibdi-ku. Undan keyin yana 2 ta g'ish bor. Tepada 11 qator bo'lgan. Ana shunday. Hojatni yana anaqsa yashmasdimi? Bu yoqdan endi eshigingiz to'g'risi bo'lib qoladi-da. Hovli kichkinada hadi keladi. O'sha yoq zo'r, chekkagina. Bu yoqdan endi dalnishni xudo xolasi yaxshi bo'layin deyman-da. Yo, bu yoq ham o'rganib qoladi, zo'r joy yoq ham. Xudo xolasi endi bu yoqda nima qilgani sababi, misol uchun endi etta bir kun. Allohning mo'jizasi bilan ko'zingiz ko'rib ketganda, xudo xolasi bu yoqqa dalchi dush, push nimalar qilaverasiz-da. Ana shunday. Eshigingizdan chiqib, o'ng tomonga yursangiz, ya'ni darvoza tomonga yursangiz, mana bu yoqda ham deraza bor. Bu hovliga qaragan derazada bor. Bu hovliga qaragan deraza, xuddi shunday. Bu xolam bo'lgan yo'q istaydi, g'ish bu. Ko'rasizmi, katta-katta hamma yog'i. Mana shunday. Ha, eshikdan chiqib o'ngga qarab yuraverasiz. Uyda devori tugaydi, darvozaxona boshlanadi. Bu yoq darvozaxona bo'ladi. Darvozaxonangiz baland uzunligini ko'ryapsizmi? Zo'r bo'lyapti. Xudoga shukr, rahmat, zo'r. Zo'r, xudoga shukr. Ana shu yurtdoshlarimizni. Ha, hali. Hali remont bo'layotibdi-da. Darvozaxonadan chiqdingiz siz uje. Darvozaxonadan chiqdingiz, ana ke 2 qadam, 3 qadam yursangiz hovuz. Ana hovuzingiz bo'ladi bu. Hovuz vobshe chiroyli. Ana bu yoqda nimasi? Yoqdan qulf ildirgich, mana qo'lingizni salgina bunday qilsangiz, uchlagich ruchkasi. Hovuzga 5 tonna suv ketadi. Zo'r, rahmat hamma. Zo'r, hamma zo'r bo'lyapti, chiroyli bo'lyapti. Qani endi ko'rganingizda edi, vobshe xursand bo'layichidiz. Ana shunday. Yoqdimi sizga? Rahmat. Zo'rmi? Yaxshi, rahmat. Ta omin bering yurtdoshlarga. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan do'stlarimizga. Shu uzoqda yurgan insonlarga, yaxshi niyat bilan xayriya qilgan insonlarga. Allohim. Hammalarning umrlari uzoq bo'lsin. Sog'-salomatgina ishlab kuni yursin uzoq yurtlarda. Allohim. Vatanimizga sog'-salomatgina kelishsin, farzandlarini baxtiga, ota-onalarini baxtiga. Allohim. Uylar qilsin, to'ylar qilsin. Yaxshi niyatlar bilan uylariga qaytsin. Ehson qilgan barcha insonlarga, hammalariga kattakon rahmat. Umrlaring uzoq bo'lsin. Sog'-salomat bo'linglar. Ustalarga rahmat. Asroch hofizga rahmat, Asroch sizga rahmat. Hammalarga rahmat, xizmat qilganlarga. Alloh razı olsun. Umrlar uzoq bo'lsin barchani, yurtimiz tinch bo'lsin. Hammamiz sog' salomat bo'laylik, Alloh. Allohu akbar. Aytganingizga salom.
Aynen şimdi Otabek'e çöt gibi böyle yaptık da olası. Yenge siz düşündürün de kan diye böyle yaptık. Ama içi izden bu fethi yaptık. Tasavvur yapıp yok. Şimdi. Her yapma iyi böyle yaptı. Zor kite gibi gidiyordum da. Kız karışla falan derdi. Yaşı dedim. Havlu duval balam buktu dediler. Rahmat hamma sizga. Rahmat. Biz ham shu bir Husanni tanisiz agar Jo'rayev Sheral ekan o'g'li borki. O'sha kishini kelini bor ekan. Eshitdim kecha. Rak ekan u kishi saraton kasalligiga uchragan ekanlar. Endi o'sha kishining kichkina farzandi bor ekan, sunnat to'yi boshlagan. Xudo xolasa 7:30 da sunnat to'ygan asi bo'lsa shukronaga to'y qilamiz o'sha yerda. Kechga boshlaysiz da to'y. Soat 7 da kechga. Kechga 7 da bo'ladi, xolos. Mayli aziz do'stlar, bo'lmasa video roligimizni yakunlaymiz. Umrzoq Quvvatov kelyapti. Bizdan uzoqlashmang, video rolik ostiga bitta likeni bosib qo'yasiz, fikr mulohazalarni kommentariyda yozib qoldirasiz. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar.